xulosa qilib aytganimizda ushbu bobga xulosa qilib aytadigan bo'lsak rasuli akram alayhissalotu vassalom o'z davrlaridagi mavjud kiyimlarni eng yaxshilarini en ham kiyganlar eng soddasini ham kiyganlar ba'zi bir hadis shariflarda keladi bu yerda ham inshaalloh e, kelib qoladi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bir hulla kiyganlar hullaning narxi o'ttiz uchta tuyaga teng bo'lgan ya'ni o'ttiz uchta tuyani puliga keladigan hullani kiyganlar o'rni kelganda ana shunday qimmat kiyimni ham kiyganlar faqat bir marta kiyganlar bir marta kiyishlari bilan bir kishi so'ragan berib Ki yuborganlar keyin uni qaytib qaytib undan yana buyurtma berilganda u buyurtma bitguncha rasulum dunyoni tark etganlar lekin asosiysi ana so, o'sha hullani kiyib demak u zot alayhisalotu vassalom kiyib ko'rsatganlar ya'ni qimmat kiyim kiyish ham o'rni kelganda mumkin ekan modomiki o'sha kiyim insonni dimog'dorlikka olib ketmasa lekin aksar holatlarda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom sodda odmiy kiyim kiyishni xushlaganlar va o'rni kelganda yamoq kiyim ham kiyganlar ranglari o'ngan kiyimni ham kiyganlar shu bilan birga payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom kiyimni rangini ham aytarli yani tanlamagan ekanlar qip qizil ayollarga xos ranglardan qaytarganlar yoki o'ta jimjimador ranglardan qaytarganlar o'ta zarbob to'ngga o'xshash kiyimlardan ham yoqtirmaganlar chunki bu dunyoga o'ta berilishning oqibati deb e, aytganlar lekin uni buyog'idagi kiyimlardi rangro'yi bichimi eh, va hokazo bu jihatlarni yengil ekanini allohning shariati yengil ekanini joiz ekanini ko'p narsa joiz ekanini ko'rsatganlar libosda asosan avlatlarnibega bekitishga ko'proq bekitishga e'tibor berganlar ya'ni avratni qanchalik to'sa kiym rasulakim alayhilot vassalomga shuncha u yoqimli bo'lar edi shu bilan birga libosning muloyimligi tikilishi to'qilishi qulayligia ham e'tibor bergan ekanlar hibari xullasini yaxshi ko'rishlari mana shundan bo'lgan ekan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning liboslari haqida kelgan hadislarni o'rganishimiz bizga libos haqidagi demak shariy hukmlarni bayon qilish bilan birga bugungi kunda musulmon kishining madaniyati qanday bo'lishi kerakligini ham bizga uqtiradi musulmon odam libos odoblariga rioya şey qilish kerak libosni olishdan oldin olishdan oldinroq niyatni to'g'irlash kerak Koyay, kim, kim, degen, men falonchiga bir ko'rsatib qo'yay kiyim kiyishni degan a falonchilarni oldiga boradiganman men ularni bir og'zini ochadigan kiyimni olay mana bu falon brend kiyay deb pul sarflash bu isrof bo'ladi bu nojoiz bo'ladi iftixor uchun kiyinish hadislarda qattiq qaytarilgan hadislarda hadis shariflarda libosning etagini tupug'idan pastga tushirishdan qaytarilgani ham mana shu ma'noda ya'ni kibr uchun bo'lsa joiz emas uzun kiyimni kiyib o'zini katta olish uchun ba'zida etagini birovlar ko'tarib yuradigan kiyimlarni kiyish demak musulmon odobiga madaniyatiga to'g'ri kelmaydi balki kiyim insonga qulay bo'lishi kerak satr avratga munosib bo'lishi kerak shu bilan birga kiyim haqida gapirganimizda yana bir narsani men ta'kidlab aytgim keladi kiyim qachon kiyim bo'ladi la la yashifu va yasif ya'ni insonning bekitilishi kerak bo'lgan joylarini bekitsa orqasini ko'rsatmaydigan qilib bekitsa va vasf qilmasa keyin u kiyim bekitgan bo'ladi insonning avrat qismi bor masalan kindikdan tizzagacha bo'lgan joyi erkak kishiniki ayolniki demak yuz va kaftdan boshqa joylar mana shu avratni to'sadigan kiyimlar avratni to'sib yurish kerak bo'lgan joylarda masalan namozda avratni to'sib turish kerak bo'lsa shu kiyimni kiyganda insonning tanasini vasf qilmasligi kerak agar insonning tanasini vasf qilsa u kiyim kiyimlik vazifasini bajargan hisoblanmaydi bekitilish kerak bo'lgan tananing bekitilish kerak bo'lgan qismini kiyim bilan to'sish kerak bo'lsa u rezinani singari narsani kiyib olsanglar bo'ldi kiyim kiydi bo'lmaydi demak mana ba'zi bir joylarda biz ko'ryapmiz o'zlari e'tiqodli odamlar lekin kiygan kiyimi avrat qisilgan avrat deb sanalgan joyni yopmayapti qaysi man yopib turibdi zohirdan lekin torligidan u jismni vasf qilyapti u kiyim avratni to'sgin hisoblanmaydi xuddi masalan keng qilib salafan kiyib olsa qanaqa bo'ladi naryog'i ko'ringandan keyin uni foydasi yo'q uni to'g'rimi xuddi shuni singari tor kiyganda ham jism vasf qilinsa vasf qiladigan darajada tor kiysa bu ham avratni to'sgan kiyim hisoblanmaydi kiyim avratni to'sgan bo'lib kiyim deb nomlanishi uchun u tanani to'la to'kis vasf qilmasligi kerak ya'ni eng nozik kirgan chiqqan joylarigacha vasf qilmasligi kerak yopishgan bo'lib ikkinchisi u orqasini ko'rsatmaydigan bo'lishi kerak Bana şu manalarını unutmazlık lazım.